Eh, mana bu ijarachilarni qaranglarda. O'tgan yili gulimi tuvakni ustiga qo'yib oluvdi tuxum. Suv qo'yolmasdan gulim ham qurib ketuvdi bu bola ochib chiqquncha. Undan oldinroq narigi xonaga qo'yishuvdi. Oynaga. Endi bu yerga na mana suv quyib olayman bu gullarga, na bir qarolayman. Suv quygani kelsam, uni tuxumini tashlab ketadi. Mana bu gullarimni jildirib ichkariga olib kirdim endi. Suv quymasam gullar quriydi. Boshqa joyga olay desam, naryoqlar oftob, quyoshda gullarim. Shu yerda salqinda turishuvdi endi bu ijarachilar necha oy turarkan? Mana ikkita tuxumi tashladida ketdi. Eh, Allohim, eh, o'sha bolalari ochilsa endi tushib ketsa-chi nariyoqqa. Buni ham g'amini yeb yashashim kerak endi. Tushib ketmasin bu bolalari deb. Voy Xudoyim, ey, ijarachilar ham bor bo'lsin-da.